Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar, sizlar bilan amaliy mashg'ulot jarayonini davom etamiz. Bugun 3-chi darsimiz, xudo xolisi. Xo'p, o'quvchimiz Zuhriddan, demak, harakatni boshlaymiz. Demak, birinchi navbatda nima qilish kerak? Qani qaytarib olaylik. Birinchi navbatda mashinani soz-sozligini tekshirish kerak. Tekshirdik. Keyin kalitni tiqib buraymiz. Buray. Burganimizda muammolarni ko'rsatadi. Shunaqa muammo yo'q. Zavod qilib ko'ramiz. Xo'p. Bo'ldi. Nimada xato bo'ldi? Nimada xato bo'ldi? Qushni tortilgan. Qushni tortilgan. Xolos. Ko'rdingizmi? Har bitta o'quvchining qiladigan xatosi. Tekshirish kerak oldin. Tekshirgandan keyin zavod qilinadi. Hozir zavod qilsa, mashina oldiga sakrab boradi. Endi zavod qiling. Faqat displeyni bosib turib, poligacha keyin zavod qiling. O'shanda osonroq zavod bo'ladi. Zavod bo'ldi. Tak, bo'ldi. Displeyni qo'yib yuborasiz. Tak, sal gazni bosib yuboring, chunki mashina gazga o'tib olishi kerak. Gazni bosib qo'yib yuboring. Ko'payib ketdi, sal yetadi. Tak, nima kamchilik? Uchta to'rmiz tushirilmagan. Uchta to'rmiz tushirilmagan. Kamarni taqib olishga harakat qiling. Qoida bo'yicha kamar taqib oling. Kamar taqildi. Displeynani polgacha bosing. Birinchi kursga oling. Rusni to'rimizga tushiring. Tak. Yon tomonda mashina bormi yo'qmi? Yo'q. Hammasi poworetni yoqib, sekin harakatni boshlang. Birdaniga chiqib ketmang. Hozir qilgan xatoingiz birdaniga chiqib ketdingiz. Chunki mashinani yon tomonida, demak, mirtvoy zona degan tushuncha bor. Ya'ni ko'rish masofasi cheklangan qismi bor. Birdaniga chiqqaningizda kelayotgan mashinani ko'rmay qolasiz. Sekin-sekin chiqsangiz, o'sha mirtvoy zona kamayishi boshlaydi. Haydovchilantirildi. O'zbekchasiga o'sha ko'rinmaydigan hudud kamayishi boshlaydi. Tak, endi ikkinchi pog'onaga o'ring. Nima xato? Displeyni bosmasdan ikkiga oldingiz. Bosing. Keyin ikkovini baravar bosmang, yuring. Zo'rmadan. Ko'rga oldingiz, rasvo qildingiz. Oling nitranniga. Mashinani zavod qiling. Bo'ldi, zavod bo'ldi. Ikkiga oling, displeyni bosdim. Yaxshi, sekin qo'yib yuboringda, gazni bosing. Siz bo'ladi. Rusni torting, mashinani o'chiring.